Respublika maxsus komissiyasining qaroriga ko'ra 2020-yil 30-aprel kuni soat 6:00 dan fuqarolarga ish joyiga borib kelish, tibbiy buyumlar, dori vositalari, oziq-ovqat va birinchi navbatdagi zarur bo'lgan mahsulotlarni xarid qilish uchun soat 7:00 dan 10:00 ga hamda 17:00 dan 20:00 ga qadar barcha turdagi yengil avtotransport vositalari, shu jumladan velosiped va mototransportlarda maxsus ruxsatnomasiz harakatlanishga ruxsat etildi. Joriy yilning 30-aprel kundagi maxsus komissiyaning 20 sonli bayoniga ko'ra, fuqarolarga ish joylariga borib kelishlariga, dori-darmon vositalari, oziq-ovqat vositalarini xarid qilishga shaxsiy transport vositalarida 07:00 dan 10:00 ga qadar hamda kechki payt soat 17:00 dan 20:00 ga qadar ruxsatnomasiz harakatlanishga ruxsat berildi. Bundan tashqari, o'sha 10:00 dan 17:00 ga qadar va 20:00 dan keyin maqsadsiz ko'chada harakatlangan haydovchilarga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'riladi. Ma'lumotlarga ko'ra, yetkazib berish xizmatini ko'rsatayotgan yo'nalishsiz taksilarga hali yo'lovchi tashishga ruxsat berilgani yo'q, ammo poytaxtimizda ayrim haydovchilar tomonidan ham yetkazib berish, ham yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanish holatlari kuzatilmoqda. Bugun 30-aprel soat 14:30 larda Maxtumquli ko'chasi Toshmin 2 qarshisida Nexia rusumli davlat raqami 992 bo'lgan avtobus to'xtatilib tekshirilganda hujjatlari taksi dastavkaligi aniqlandi va ularning yonlarida yo'lovchi borligi aniqlandi. Yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanayotganliklari uchun haydovchini hujjatlarini sanepidemiya xodimlariga taqdim etdik. O'zi kasalman deb aytgani uchun men oldim buni. Bu kasal odam emas, dubordan olib ketadi-da, kasal bo'lsa, olib ketish kerak. Biz hamma narsa olib yuramiz. Hozir aslan, hozir bu bola kasal, kasal bo'lan ovozsiz hozir. Sizlar shunday qilasiz, bu bola kasal bo'lsa boshqa narsa. Yo'q, uyma yurib boshqaligini yuqtirasiz. Ishxonadan guvohlar ketmoqchi edim Yandex shahridan. Keldi, telefon qildilar, olmayman, yo'q dedilar, men dokumentim bor dedim. Dokumenting bormi, to'chna dedilar. Ha dedim, ko'rsatdim. Shu dokumentim bor edi. Men o'yladim, shu meni dokumentim rostdan ham bor, topoychida ishlaganman. Bu yerda bularning ham dokumentlari bo'lsa, hech qanaqa muammo bo'lmaydi deb o'yladim. Mana bugungi kuzatuvlarimiz davomida ko'rinib turibdiki, ayrim o'sha to'siq postlarida o'sha yetkazib berish faoliyati bilan shug'ullanuvchi o'sha yo'nalishsiz taksi haydovchilari yo'lovchilar tashish faoliyati bilan shug'ullanayotganligi aniqlanyapti. O'sha ularga nisbatan sanitariya epidemiologiya xodimlari tomonidan tegishli tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilmoqda. Xulosa o'rinda aytish mumkinki, berilayotgan yengilliklar karantin qoidalarini buzishga asos bo'lmasligi kerak. Har bir fuqaro belgilangan tartib qoidalarga to'liq amal qilsa, tez kunlarda tojdor virus chekinadi va odatiy hayot tarziga qaytishimiz osonlashadi. Shunday ekan, sinovli kunlarda yana biroz sabrli bo'laylik.